uçta bollardan bitta Surxon daryoligida ushlab politsiya xodimlari qamab qo'yishdi, qo'yib yuborishdi. Bunga ham biz shokdamiz, qanday qo'yib yuborishganligi haqida. Ustarakiga borsangiz, kamerada hammasi tushgan. Video o'zim videodan tashlaganlar ham tushgan. Nikolaya Rubtsova. O'sha yerda o'sha ekani ham bizni qutqarib, ministrlar chaqirishga ekani ham, aka ham bor bizda. U odam guvoh. O'shunday qilib yugurib, yo'lda qilib yurgandimki, kecha soat 1:00 da qarasam bu ayollar shu pashti kiyim yalang oyoqda endi haligi damashin tapchikalaridan yurishibdi-da. İçkarıda yana bir tanesini zalojunu yapıp gel dedim. Üç kişi mi Türk kişiyi gel dedim de. Dip milisege tezlaştırıp bu kıldım. Çünkü tezra bağış kere desem o ettim ben dedi. Ne dedi kamikaz zaman mı dedi brozum bağırken. Metin menem bana ben kettik tezra kereli desem kullas bağırmadı da. Kegin kegin operler maşınlarını taşkarıya koyu gelmedi. Kegin yugürüp çıkıp maşınaya oturup kırıp gitti. Uca başka canıma gitken adilene kabarken de bunlardan da zayıflığını almazsan taksi çakırıp Ketorilaslar kerak emaslar bu deb jo'nat olgan. Mana ahlanlarda ham ayb bor-da, bular karoche kirgizgan, chiqargan, hamma yoqdan xabari bo'lgan, kak butta hech narsani bilmagandek bo'lganda. Nodirda odamlar balisaga kirgan, bu yerga kelmaydimi? Bu yerda biladi ular yashaydigan joyimizni. Bu yerda bitta opa yashardi, u ham qo'rqib chiqib ketib qoldi, men ham o'ldirib ketmasin deb. Opa ham. Bu sveje travma. Oqibatida kelib chiqadigan jarayon ham bo'ladigan protsess. Bitta pozvonochnikda yaxshigina deformatsiya ketgan. Anaqa siljib sinishi yo'q, yorilish bor. Yorilgan. Pozvonochnikda. Seriozni. Agar davolamasa, o'zini ehtiyot qilmasa, boyagi singan, yorilgan joydan suyak ko'chib ketishi mumkin. Немножко минимальный нагрузка bo'lsa ham pozvonochnik sinib ketishi mumkin. Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar, sizlar bilan men Rahmon Rustam. Do'stlar, demak, Choriyeva masalasida hozir shifoxonadamiz. Vrach bilan ko'rishdik, gaplashdik va qanaqangi tashxis qo'yganlarini hammasini aytib beradi, lekin bu videoda do'stlar oxirigacha ko'rsanglar, oxirida ko'rsatamiz. Keyin juda ham ko'p insonlarimiz bundan oldingi videoga like bosib, kommentariy yozib, shu videoni trendga chiqardinglar. Buning uchun katta rahmat. Ushbu videorolikni ham trendga chiqarishingizni iltimos qilib qo'ygan bo'lardim. Hozir mana like qo'yib, kommentariy yozinglar, ushbu videoni o'tkazib yubormasdan oxirgacha ko'rsanglar, ushbu videorolik ham trendga chiqadi. Sababi do'stlar, o'zi aytaman, shokka qolasizlar. Demak, uchta inson Choriyevani iznasiyot qilib, 3-etajdan tashlab yuborgandi. Juda ham hozir ko'p gap uydagilari telefon qilib Choriyevaga sani o'qilamiz, nimaga internetga chiqding degan. Uchta bollardan bitta Surxon daryoligida ushlab politsiya xodimlari qamab qo'yishdi, qo'yib yuborishdi. Bunga ham biz shokdamiz, qanday qo'yib yuborishganligi haqida. Demak, bu videoni sizlar bugun ko'ryapsizlar. Ertangi kunga biz xudo xolasa advokat yollab, bu ishni oxirgacha bormoqchimiz. Sizlardan faqatgina qo'llab-quvvatlash, like bosib, kommentariy yozib o'zingizlar fikrlaringizni bildirishingiz do'stlar. Keyin yana kim agar xohlasa, majbur emas, xohlab imkoniyati bo'lsa, Sberbank kartalar pastda turibdi, shu o'zingizlarni yordamlaringizni ko'rsatsanglar bo'ladi. Biz esa qo'ldan kelguncha shu mavzuni oxirigacha borishga harakat qilamiz. Demak, hozir Choriyevani oldiga boramiz. Nima desam bo'ladi? Ozgina qo'liga pul berib, produktlar boramiz. Keyin esa hamma voqeani doktordan eshitamiz. Doktordan mana hozir hamma dorilarni oldik, keraklilarini. Demak do'stlar, ko'p gap eshak yo'q, videoni ko'ringlar. Hammalarga rahmat. Qarmasam boshladik. Alacı bulamakken şunu ödeyip de hazırım bu seyir. Yok maalesef, yüzünü kül. Böyle o kürt atmayalım mısın? Boş ver.
Rusya. Nima böyle? Öz gapirib bering. Nima böyle? Özbekistondagilar ham akamlar ko'ribdi, jiyanlarim ko'ribdi. Sendan singlim yo'q, yinang sendan. Jiyanim yo'q, meni yo'q deydi. Qasiz halol ishlashga borgan bo'lsangiz, odamlar majburiy tushuntiryapmiz, aytyapman. Sen dedi, endi dedi. Ettigan tavoq bo'lib qolding dedi. Seni kechirmaymiş, bu yoqda o'lib ketdi dedi. Kim aytdi? Uydagilaringiz aytyapti. Gapirishdan oldin o'ylash kerak-da, o'zgina. İltimos, bana körüp durupsunlar. Kanay bu halol işe borup, kanay böyle işe borup, ben düşünmeyeyim anda boşka. Bizim ne yap? Yamal işe bormadım. Yamuş. Bizim için kuraştım, onunla kadar küçüm yutmadı. Doktorla kozu körüş etken böldük. Doktor bir adı taşkısını hemen arsasına etken böldük. Doğru, darmon hemen arsasından olamız. Yani bir adı mesistiragam, ne makulatken kanku? Haa, mesistiragam. Bana okum, bu pul. Yani o koyasız, yok sizge vereyim. Ha, bir bana sizge. Hazırca işlet durup numaksayla, polunu özümüz, karayımız. Doğulası, haması yakışı böyük bir tadına. Yığılaşı, numakılışı çarpmaz. Singlimizde, akaları, karın doşları, sizler burası bunun arasından çüneyle. Halol işleşke, borgan cöyde, bolla şuna kılışke. Kuda olsa, 8-8 ama tayge yetermez. Ozkani uğrajat hiç kim uğrajat kılmıyor? Yok, bugün şu Hüseyin sınıftaşlara telefon kıldı, üyüdegiler korktu, bula İgizek iken. Hüseyin... Hasan Hüseyin iken mi? Yok, Hüseyin Zuhra ikenler. Ha, Hüseyin Zuhra. Şu ikenler... Bu Surkandari odalıkı bula ha? Ha, 95. yıl bula iken. Kaysa adiline geç, şunu ayeteyim bana. 49. adilin. 49, kayırdaki adilin. Parnas'taki. Parnas'taki 49. adiline. Lamanos Ulis iken. Aha. Lamanos 90 mı bilmiyim ben, şuna kadar. Bize var oyduk, o şey hakkı isimde yoktu. Şimdi şöyle müşelerin numara var mısın? O şey, ukaların, numaralar mı? Yok, Münisa'nın numara var. Ha, böyle mi? Bizi bir yol koyduk. O da olası, avukatın animat kılalımız. Bu hangi, siz numara kılmayın, ona sıkılıp, uydakilerini görüp, belki cahil çıkandır, lakin numara bölgenin hakikaten bilinçmeydi. Şimdi yüzüge bir numara koyup çıkararsınız. Böyle, böyle, yüzüge koyup çıkararsınız. Ha, şu, sizge telefon böyle yaptın mı? Böyle, çok olur. Hazırım keçeli dırttım aşağının bir yüzüme bir nesil koyun eke. Bölmeli, yüzüze. Hali kurulma geleneğenler yan bu arada sınıftaşlarım bu. Kırtta ağayın içi de kayıt veremem deyipten tuytam aşağım bu. Ya öyle magik hamay yaxşı toq. Amma yaxşı yozyapti lekin hamma sen taraflama. Hozir bir ikki opalar ham kelib ko'rib ketdilar. Biz sidelkada kampir qarab ishlaydigan opalarimiz kelib, o'zlari kelib hozir ko'rib ketdilar, keldilar. Uni javunja siqilib nima qilmang? Siz qanday siz bir ojiza bo'lsangiz, bu yerda 3 ta bola yopishgan bo'lsa, u qanday nima qila olasiz? Şu eğer telefon kılıyordukken, numaralarını soruyordukken kızlar silerdin deyipti. O şey Hüseyin'in sınıftaşı telefon kıldı da. Bu ası dedi mi bro telefon kıldı dedi. Siz de numaralarını soruyordu. Şu kızların numaralarını bir üyümü satıp basayım balam, kutkarıp alamayın. Deyip ayıttı dedi. Biz dedim sudar kalış kılamız indi dedim. Biz anaka kılalımız dedim. Buna zaman cazos kolduru bölmeyi topu eğer bunaka... Yani hayvan neyim işte buna kabul etti. Biz kerakli joylarga taşıverdik uje. Taşkışla hazırlayık, konsulsuan uje haber bor. Yani kutamız hazırlardan okumayan cevaptı. De. Hazı biz bir yerden çıkıp doktor dolga boramızı, yani uçuraşamız diye bir makaldi. Hazı pol ne diyeceğiz, kürsatı verirdi. Bunu yama boramız mı? Ha? Bunu yok, hazı özüyle keller dedi. Birinci çüntüreyim asılar gene makalıştı. Diskini bir var aylık mı? Ha, yani, yok, onda borayken ama. Ha, bar mekan. Onda kompüterimiz saklanık bir program dedi. Yani boramız olsun ama taş kızı çünamız ne makalış gerek. Gerek olsa bana kılamız, o da olası. Haması böyle adı. Aydım ki, taşa koymayımız oku. Okur geçe boramız, okur geçe. Sol. Köpçilik bana yordam kılatkom akukalarımızdan bu. Öyleyme ularam karab durmaydı. Olan ki günkü yordam kılçadı. Aytiye bitti ama anaka deyip. Yakşı yazıptı kamit yerlerde okudum. Uzun hem yazıp koydum rahmet anaka deyip. Bu vahşilik de. Ne olsayız agar haması maşini. Singlimizi aytkanda yürüyemiz bu vahşilik de bu. Şu. Üstürekliğe borsayız kamerada hamas düşken. Benim gözüm videodan taşıganlar yamışken
ham yerda hamma narsa. O'sha stroykaga borsangiz bo'lmaydi mi? Qayerda stroykada? Yo'q, parnasa qayerda? Adresi bormi sizlarda? Bor edi, telefoningni berib tur. Demak, ulitsa Nikolaya Rubtsova. 2-chi paradni. Ya opam aparib ko'rsatadi. Opam mashinada o'tirib turadi, o'zlari eskirib. Yo'q, borgan ham yuragim yo'q men. Siz mashinada o'tirib turasiz. Kim agar shular haqida ma'lumot bilsa, iltimos shu yetkazinglar, ulardan kelguncha. O'sha yerda o'sha ekani ham bizni qutqarib, ministrlar chaqirishga ekani ham, aka ham bor bizda. Anaqalari. Ne telefonim qani? U odam guvoh, ha? Ha, u odam guvoh. Telefonim ham bu yerda. O'sha ekani hozir u yonib turgan bo'lsa agar, lekin telefonni olmabdi, menikini olibdi, u imodan qilgan menga. U aka qayerda? O'sha parnasda minarib. O'sha aka advokatlarni ham topib bergan bizga. O'zi polkovnik hamma narsa bilan har oyda gapim bor, o'tirishaman dedi. Uyboy bir vaqtinda dedi, hammasiga tashab qo'yibman dedi. Boramiz deb o'tiribdi hammasi dedi. Ishni bosib-bosib qilsa biz qayta ochiramiz. Qasdi ochiramiz deb. Endi bu bosib-bosib bo'lib ketishi mumkin-da. Mana shu aka hozir mana. Al, yaxshimisiz? Ha, sizda ana blogerlar kiyib durustam akalar, o'shanga bir gaplashtirmoqchi edim. Ana hozirmi? Hozirmi deyman? Ha, hozir bir gaplashamiz aka. 1-2 min bir anaqa berib yuboring. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka, savollaringiz, kayfiyatlar? Ha, shu bo'ladi aka. Prosta biz shu masalani oxirgacha bormoqchimiz-da. Shu voqea bo'lgan payt aka siz yordam bergan ekansiz. Aha, bo'ldi, ha, shunday bo'lgan. Shu bir uchrashsak, ikki og'iz siz o'zingizdan ham gapingiz, gapirib bersangiz bo'ladimi shunday qilsak? Nimani gapirish kerak endi? Endi bo'lgan voqeani aytasiz, tamam aka? Hali qachonga agar? Endi kelinglar desangiz, hozir boramiz-da, borib o'tirib bir gaplashib. Yo'q, bugungi emas-u, men hali mehmondoshlik nimada edim, shunga boshqa kuniga agar nima qilsak. Ha, mayli, bo'lsa ertangni yana uchrashamizmi, o'zim telefonimdan chiqaman sizga. Prosta ozgina qisqacha qilib aytib bersangiz, nima bo'ldi o'zi? Endi shu men o'zi obishna shu mana shu parnasda yashayman-da, kechga soat 10 lardan keyin kuniga chiqib yuguraman-da, endi shu ozgina sportdan shug'ullanaman. O'shunday qilib yugurib, yo'lda qilib yurgandimki, kecha soat 1 larda qarasam bu ayollar shu pashti kiyim yalang oyoqda endi haligi damashin tapchikalaridan yurishibdi-da. Odi, shunday nima qildi-da, bir narsani so'ramoqchi bo'lyapti endi mendan. Men bittasi qo'yin bu yo'lda yaxshi dedi-yu, bu dedi, keyin men aytdim, nimaga bo'lsa tinchlikmi desam, a shunday u bu dedi. Men aytdim, nimaga dedim, bo'lmasa chaqirmayapsan meni san desam, bilmas ekan. Keyin 112 ga telefon qildirib, shu keyin o'zim gaplashdim, men aytdim shunday deb tushuntirdim. Vobshe dedim, yo'lda hozir 3-tasi mana dedim chiqqan, kaltayib dedim, vobshe ko'rib turibman dedim, qo'llari bo'lib ketgan. İçkarıda yana bittasini zalojni yopib qo'ygan dedim. 3 kishimi 4 kishi ekan dedim-da, deb militsiyaga tezlashtirib bu qildim. Keyin сразу skoriga telefon qildim. Skori 15 minutda keldi, 15 minutda kelamiz dedi. Lekin militsiyalar berdi vobshe, qarochi. Anaqangi. Bir 2 soat deganda keldi-da, bir tenant keldi o'zini shaxsiy mashinasida. Lekin men aytdim shunday dedim. Ketdik, boramiz. Bittasi o'shunday bo'lgan. Nima bo'lyapti undan dedim. Hech kim, 4 kishining ichida o'rtasida dedim. Ne 4 kishimi, 3 kishimi men ko'rmadim-u. Tezroq borish kerak desam, aytdim men dedi, nima dedi, kamikazimanmi dedi, bir o'zim borgan. Men aytdim, men ham boraman, ketdik tezroq kiraylik desam, xullas bormadi-da. Keyin 3-ga to'g'ri keldi, hozir operlarni chaqiraman dedi. Operlari ham 2 soatda keldi. Uni orasida mana u skorilar ayol kishi ekan, ular ham ketamiz degandi, ularga men tushuntirdim. Men aytdim, shunday bo'lyapti degandim, keyin uje ular tushundi-da. Biz dedi, ketmaymiz dedi, oxirigacha shu yerda bo'lamiz dedi. Yomon ish bo'lyapti ekan deb. Xullas shunaqa bo'lib soat bilmayman 3 soat 4 soatda keldi-da bular. 4 soatda keldi. Keyin uje borib yoqa kirgandan keyin uje hali hodisa bo'lgan ekan uje balkondan. Siz ham bor edingizmi? Biz bilan ko'chada. Ha, men ham bordim. Endi u yerda ahrana bor, boshqa bor, haligi militsiyalar bu haligi grajdanskiy nimani qo'ymaydi-yu. Ha, ichkariga obyektga qo'ymadingiz sizni? Ha, obyektga qo'ygan-yu, men tashqarida qarab nima qilib turdim-da, nima bo'ldi, nima qo'ydi. Ular uje ko'rgandan keyin
Minisalar ham haligi kegin kelgan operlar mashinalarini tashqariga qo'ygan edi, keyin yugurib chiqib mashinaga o'tirib kirib ketdi. Men aytdim bir yomon ish bo'lgan shekilli deb, xullas shunda balkondan tashlab yuborgan ekanda, tashlab yuborgan nima qilgan? O'sha shunaqa bo'lgan ekan. Keyin bittasini ushlab olib chiqib ketdi. A? Bittasini ushlab olib chiqib ketibdi bolani. Ya osha bittasini keyin men telefonda gaplashib turdim, nima bo'ldi, nima qo'ydi deb. Osha atrofda yurdim, soat 5 gacha yurdim men ham. Vot. Yo'ldan bu yerdan agar qochdi, bu balkondan tushdi, yo'lda qilib qochadigan bo'lib qolsa, osha endi bilmadik-ku endi mumkin shu tepaga chiqib ketgan bo'lsa deb. Atrofda aylanib qarab o'qitirdimda, lekin hech kim ko'rinmadi. Keyin shunda osha skori olib ketdi-da, olib ketgandan keyin bu yerda bular qoluvdi. Keyin telefonda gaplashsam, kelar ekan bu stroykani egalari, araplar kimlar kelar ekan, eshik tashqaridan qulf ekan ochiladi. Dedi-da. Ha, o'shunday deganini keyin bo'pti bo'lmasam deb keyin men qaytdim-da uyga. Endi telefonda gaplashib maqtib turdim, men aytdim u qilib dedim. Men qo'rqdim-da bular, haligi yonida yana bitta bir qiz bor edi, u hamma yoqni urgan, men aytdim skoraga dedim, zafiksirt qilib nima qilib qo'ygin uni dedim-da, uni ekspertizadan qo'yib qo'yman. Odam podam emas ekan dedim. Agar advokat u nima kerak bo'lsa dedim, men nima qilaman dedim-da, endi aytdim blogerlarga dedim, nima qilinglar, agar yashingan bo'lsa biror joyga buni ko'tarmasa xullas, keyin men oxirida nimani tushunib qoldimki, haligi milisalar menga aytgandiki, ularni ushlasak, bular qizlar atkaz qilmaydimi, zayevleniya yozadi, men aytdim yozadi bular dedim, oxirigacha boradi dedim-da. Keyin ularni keyin ushlagandan keyin nimani gaplashgan, boshqa qilgan bir tomondan o'sha militsiyani qilgan ishiga ham men o'zim shu 30-35 yildan beri shu Rossiya fuqarosiman, masalan. Men aytdim bu adliyani yaxshi ish nima qilmadi-da, ko'p kuttirdim. Haligi militsiyaga ham aytdim, shuta dedim, slishkim dedim, долго dedim, vy едете u bu deb maqtirdim. Qayta qayta telefon qilib u qildirdim-da endi hali operlariga yo boshqasiga yo. Xullas shunday bo'lib, keyin uje bularni ushlagandan keyin uje boshqacha nima ketgan, adliyaga borganda bulardan zayevleniya olmasdan taksi chaqirib ketaveringlar, sizlar kerak emassizlar, u bu deb jo'natib yuborgan, zayevleniya olmagan, shunday bo'lganda. Yo'q, bizda zayevleniya bitta ular ham o'zgar tormoz qo'yganda. Keyin Nodirning odamiman deb bitta odam olib chiqib ketdi bizda. Shunday bo'lmoqchi. Soat 7 yarim. Keyin bu hali bu den tanishlar bor endi shu yerda haligi birsada ishlagan nimalar haligi polkovnik ulardan telefonda gaplashib shunday shunday bo'lyapti dedim, agar yesli shuto bunday kelib dedim, mana adliyaga o'sha narsani gapirish kerak, to'xtatish kerak emas, уже birinchi marta bo'lmayapti bu hodisalar. Tushundi mana shunchun biz ham oxirgacha bormoqchimizda. O'shanga keyin bularga ham aytdim-da, endi qo'rqmanglar dedim, уже bu odamlar bular qilgan ishini уже haddan tashqari уже haligi liniyadan chiqib ketgan dedim, endi bular qo'rqish kerak dedim-da. Bu bunchalik bu darajagacha olib borgan endi вообще. Tushunarli. Shunga endi shu hozir men o'zim ham shu tanish bilish, endi biz o'zimiz shu o'zbeklar o'sha shu yerda 30-40 yildan beri yashaydiganlar, haligi oyida bir marta gap, ikki marta, bir ikki marta gap yeymiz, boshqa qilamiz, endi to'y-to'ychiqlar o'zimizda. O'shlarga ham hammasiga telefon qilib, men aytdim sizlar ham dedim, qo'llaringdan kelgancha nima qilinglar. Keling aka, ertaga bo'lmasam siz bilan ko'rishaylik, shu ishni o'rtaga tashlab oxirgacha boraylik, bo'lmasam aka. Biz ham o'zimiz biz qo'limizdan kelguncha hattalikdan harakat qilamiz. Kommentariyaga yozilgan nima qilgan, lekin shu narsa qayerda bo'lgan narsa yozilmaganda, o'shani ham yozish kerak deb o'ylayman. Shuning uchun aytaman, borib ko'rsatmoqchimizda, borib o'sha joyga boramiz, ko'rsatamiz, misol nima bo'lganini, nima qo'yganini. Shunga endi birgalikda bir harakat qilmasak bo'lmaydi deyman-da, shu oxirgacha borsak. Endi bu qizni ham uydagilari ko'rgan, boshqacha tushunishibdi hozir. Opamizga boshqacha gaplar gapirishibdi. Endi bu yog'im bir ojiza ayol-ku, misol bu ishga boryapman deb borishgan. Bu yerda bunaqa qilishgandan keyin 3 ta erkak kuchi yetmaydi-ku bu narsani. Uydagilar ham balki o'zgina noto'g'ri tushunishgandir. Shunga endi oxirgacha borib haqiqatni ko'rsatsak bu yaxshi bo'lardi. Endi o'shani
Şunu bak kaçan kelasılar bir yaka bana man, adresini kursatkanını boşak yanında. O şu adresini hem yanlış kere hayırda bulganlarsa. Çünkü bana o ahlanlarda hem ayıp var da. Bunlar karoçu kırgızgen çıkargan hemen oradan havarı bulgan. Kalkbutta işte sana bilinmegen diye bulgan da. O şuna hangi bulgan. Ahlanlar da. Haa. Meşnede öyleyim anda. O şan için kep durup, bana şeri kep durup şehirde hem aşı strokanı ozlayan bir ekip. Halbuki topalan kotarı bu kılıp aşağı kanaslar bugün bana ahlana barakken uyuttu ahlana bar. Ben pastayan atrafta aylanıma yüguleme okulama buklama pastayan ahlana bar. Parnastı kayarıda o ki parnastı kayarıda? Parnastan çıkarsın. Aşı metro parnası kegende parnastan ekasonovka beri adaylıge Talubeyski periyiz degen köçe var. Talubeyski periyiz. Paraleline bana oğluma ge, Fyodor Abramova ge de. O yangi açılgan, yangi domlar kurulgan. Oşlar tavşırılı yaptı. Bunlar iş bogan dom ki haligi dom uca tayyor bogan. İçide bunun turuna adilgalarda kıttırıp atrafını haline kasetke bilen tosup bogan da butke koyup durup ahana koyup bogan da kralmaydı. Yani, ha, dom zdavat kılını yaptı da jitillage. Dom zdavat kılını yaptı. Şimdi bunlar ayetişçe haligi yeşillerge alıp kulup koyulmagan deydi de. Kulup koyulmagan. Lekin bunun turuna adilgalar bogan. Men düşünüşümce bunlar da şu bunun turuna adilge kılıp tüketkenden giyin oborkege çakırgan da. Sivetten koyulmagan eken biz boğulmak. Yani bu ayollardım diye karasam ana kendi valige aman yolga yürü uykuladıgın ayollar gibi uçamadı da yaklaşkanımda. Yok kardeşim. Altıra bu bulunmak yani ki mehdim bunu dedim ahire geçenim akıllar dedim bunu mu çakarıp işte çakarıp durup pulunu vermezsen memlen yatasan diye başakalıp yani. Ne bu Özbekçilik başlıyor ki mehdi ki o. Da oşan yani ikisi koçu verip diken onu top iş gerek ya. Azı neşte olsa bitti haligi Surxondaryolik bolalar ishlagan o'sha yerda. Ha, u shu bittasini ushlabdi. U shu politsiyada ekan. Ya'ni kishi hali ushlanmagan ekan politsiyada. Endi shunga ertaga bo'lsam siz bilan telefonlashib bir o'tsak ekan. Men oldingizga borsam bir o'tsak, bir ko'rsak o'sha hamma tarafdan. Nima deysiz shunga? Mayla o'tsak o'taveramiz u o'sha qizlar o'zlari ham keladimi ya ular kelmaydi. Yo'q, endi bu yerda opamiz og'roq bo'ldi, hozir yotibdilar. Endi borib bugun doktor bilan ham ko'rishamiz. Nima bo'lganini yana doktor to'g'ri tushuntiradi. Kerakli yordamni qilamiz bu meditsina tarafdan. Keyinchalik men advokat ham ma'lumot qilmoqchimiz hozir. Advokat, ya'ni ishni dalcha bormoqchimiz da, qani oxirgacha yetaylik deb. Yeni karayında advokatı men uzlarının hamşarlarım aslan Xorazm'dan bilmadım sizden tanısayız gerek Oktamaka degen. Oğuzu Maraşehir'de, Maraşehir Nevsk rayonunda sledütül bolu işle polkovnik zvaniye bilen nömege çıkıp hazıram daş işle yap diyor. Ham advokat Ali birinci advokatski kontorada advokat bolu nakla. Oğuzu hacıya varıp gegen. Uyan bize kurguda da endi tanıydı. Yakşı öyle hakemizle hem görüşüp şey yani işleyem örgenip çıkardık. Buradan halkam kozu kokla yaptı da görüş. İşte nima bo'ldi, nima qo'ydi. Shu bilan akamiz bilan ham intervyu qilib, ko'rsatib, tushuntirib, akamiz ham o'zini kak yuridikskiy tarafdan o'zini fikrlarini aytsa zo'r bo'lardi. U lekin u bilan keyin u telefon qilganda, telefon qilib, bular telefon qilib gaplashganda, endi bularga aytdim-da, endi u yaxshi, hamma yo'qni joy-joyiga qo'yadi, bunday nimasiga ham hamma yo'qqa aqli xush yetadi. Hajga borib kelgan odam. Keyin o'ziga yana keyin turib yana boshqatdan gaplashib o'zi men dedi shundayga ham yordam berdim agar nima kerak bo'lsa telefon qilaman deb shunaqa dedi da как раз degan shunga u ham yordam beraman o'zlarini Xorazmdan hamshaharlari shu ministerda ishlaganlar ular ham xabari bor hammasiga men tashaganman bu nimalarni. Men ham gaplashganman. Xorazmdan da. Ha. Shunga endi agar o'sha odamni ham agar nima qilsa, gaplashsa, o'sham bilan olib borsa advokat hisobida u ham qaytmaymiz uni oxirigacha boramiz bu deb nimada-yu. Bo'ldi, opamiz bo'lmasa advokatga o'zini davernis bersa bo'ldi-da, bitta to'g'rimi? O'sha, o'shanga endi davernis qilamiz. Biz ham bir gaplashib, nima qilib ko'rasizmi? Bo'ldi aka, bo'lmasam siz bilan ertaga uchrashadiganmiz, ha, ikkomiz uchrashib, poz nomeringizni yozib olaman aka. Ertaga borib siz bilan uchrashamiz. Nomeri yo'q menda, qur imos. Shu abetdan keyinlarga-da. Bo'ldi, bo'ldi aka, siz qachon desa, siz qachon vaqtingiz bo'lsa o'sha payt ko'rishamiz. Nomeringizni shu nomerga, mana shu imoga tashab qo'ying, men o'zim telefon qilaman o'zim nomerimdan aka.
Nomer, mali nomer diyen mak koyma. Xo'p aka, katta rahmat sizga, shuni befarq bo'lmaganingiz uchun. Xo'p, rahmat. Mali, mali, xo'p, mali, xo'p. Shunaqa, obo mana qo'rqmay, oxirgacha boramiz. Oxirgacha yana dakazat qilib beramiz hammasini. Mana shu advokat o'xshaydi, 50 53 marta telefon qilib to'xtam aka. Shu bo'lsa kerak. Advokat bilan ham ertaga o'xtam aka bilan uchrashamiz. Advokat bilan ham nima qilamiz? Agar aytayapman-ku, qo'limizdan kelguncha o'zimiz ham yordam qilamiz. Pul masalasi agar advokatga kerak bo'lsa, pul masalasini almashtirishimiz kerak. Xudo xohlasa uni ham hal qilamiz. Hozir sizlarga ugroza yo'q-ku. Agar kimdir ugroza qilatgan bo'lsa, paka yo'q. Bu yerda bo'ladi-da. Nodirda odamlar balisaga kirgan bu yerga kelmaydimi? Bu yerda biladi ular yashaydigan joyimizni. Bizga taksi chaqirib bergan edi. Shunga bu yerda almashtirishimiz kerak. Opam yerda ishga chiqib ketsa keyin. Nima qo'rqaman? Yana bitta kvartira topamiz ekan-da. Yaxshi, kimda qanaqa variantlar bor? Bu apsangda kommentariya telefon raqam qoldiramiz. Yuborsanglar bepul emas, albatta pulingizni beramiz. Shu kvartira kerak, xona. Xona kerak bo'lsa. Bu oldiga bormasam men kim qaraydi bunga hozir? Men bormasam mensiz ketmaydi. Meni xonam buda. Bu yerda bitta opa yashardi, u ham qo'rqib chiqib ketib qoldi, men ham o'ldirib ketmasin deb. Opa ham. O'shaning uchun yurtdoshlarimiz bu ko'rib qarab turmaydi. Qo'ldan kelguncha ular ham yordam bermoqchi bo'lganlar do'stlar, majbur emas. Kim yordam bermoqchi bo'lsa, karta raqamlarini qo'yamiz do'stlar. Qo'llardan kelguncha ko'p emas, shu 10 so'm, 20 so'm qilib ko'pchilik yig'ib, qanaqangidir summada odoqlasa hamma vaqtlarda yo'qamiz. Yetmay qolsa o'zimizdan qo'shib yo'qamiz hammasini. Bo'lsam men borib shu doktor bilan bir ko'rishay. Ko'rishib kelaman. Ertaga u odam bilan ko'rishamiz-u, advokat bilan ko'rishamiz. Keyin o'zi yasni bo'ladi, nima ish qilishimiz kerak. Kvartira masalasini yo boshqa. Xo'p. Mayli, sog' bo'ling. Pul faqat shu yetadi, u bu narsaga ishlatishga produktni olib keldik, hammasi. Xo'p. Mayli, rahmat. Telefon qilamiz. Telefon qilasiz, o'pa mana. Xo'p, mayli. Sog' bo'ling. Mayli. Sıkılmayın onları, hamasını halkılamız bitti bitti. Hop, hop. Rahmet, mayla siz ne? Mayla, sol boyun. Yaş koyun da. Mayla, hop, yakışır, rahmet. Demek dostlar bana doktor diyem oldu bir kellik. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Bu işten isterseniz. Ben vraç, nevrolog, rentgenolog, Ulubek Abul Kasimov. Şu klinikada işliyim. Kecha Choriyeva masalasida juma kuni menga Choriyeva obratsiya qildi po поводу именно травма bo'ldi, zo'rg'a yurib keldi o'zi. Kuchli og'riq bilan. Men keyin og'riq qoldiradigan dorilar qildim. Undan keyin MRT-ga yotqizdim. Yarim soat MRT-da yotib tekshirdik. Tekshirishlar natijasi bo'yicha grudni ko'krak отделida umurtqasida 3-ta pozvonochnikida ostri atyok tam shishgan. O'zbekcha shishganda. Bu sveje travma oqibatida kelib chiqadigan jarayon, bo'ladigan protsess. Именно o'sha pozvonochnikda atyok shib turgan. Ну, то есть уда qattiq udor bo'lgandan keyin qanaqadir travma bo'lgandan keyin chiqadi. 3-chi etajdan tushib ketdi deyapti. 3-chi etajdan tushib ketdi. Да, o'sha возможно, lisensiyadan tushgan qanaqa udor bo'lganmi? Yaxshi, pozvonochnik sinib ko'chmagan, lekin yorilishlar возможно там бор. Chunki atyok просто так paydo bo'lmaydi, juda kuchli anaqa. Lekin pozvonochnik joyida bitta pozvonochnikda yaxshigina deformatsiya ketgan. Klinoviden deformatsiya deyiladi. Atrofida polni oqarib, atyok shib turibdi-da, suyakni o'zi. Bu kuchli, juda kuchli og'riq beradi. Bu protsessni endi davolashga men o'zlariga dori yozib berdim, vaqtinchalik. Shu dorilarni olish kerak, yana lechenie qilish kerak, o'zini ehtiyot qilish kerak, hammasini tushuntirib o'zlariga aytib berdim. Hech qayer sinmagan, nima bo'lmagan? Sinish. Anaqa siljib sinish yo'q, yorilish bor. Yorilgan. Pozvonochnikda. Faqat pozvonochnikda yorilganmi yo boshqa joylarda? Yo'q, pozvonochnikda faqat. Shalobisi faqat pozvonochnikka bo'ldi-da, o'zi umurtqam og'riyapti, o'sha tutuvchi ko'rsatgan joylarini aytishdi. Men keyin majbur bo'ldim MRT-ga yotqizishga. Xatto состояниесі ona sani
doğru kemasi juda og'riq bilan keldi-da, kishi zo'rg'a yurib keldi. Keyin yotqizdim, shunaqa atyok bilan atyok chiqdi. O'ziga tushuntirib berdim hammasini, nima qilish kerakligini aytib berdim. O'zing davolash protsessi qanaqa bo'ladi? Bolnitsaga yotish kerakmi, uy sharoitida ham davolansa bo'ladimi? Davolash protsessi uy sharoitida yotsa ham davolasa ham bo'ladi. Bolnitsada hozir seravno hech narsa qilishmaydi, da. Bolnitsada prosta shu aytadigan maslahatlarni beradi, yuboradi barini. Borib, nevrologik kontrolda o'tirish kerak, doktor olib kelib ko'rish kerak. Через какой-то где-то бройлердан кейін яна бітті контрольный исследование қылыш керек деп көріш керек қандай процесс кетіпті. Бұл қазір серьезный болыпты ма бұл касалдык? Бұл касалдык серьезно, да, серьезно. Агар дауламаса, өзін ықтат қылмаса, баяғы сіңген, ярылған жойдан сүйек көчіп кетіші мақын. Агар көчіп кетсе ма бұл? Кейін ұшы операция қылыш кетіп ұрып келеді. А, ёғы. Қазір үшін давам бітті позвоночник деформация болған, агар позвоночник сәлжіген сілжіш Pazanoshni kanal tomonga qarab siljish bo'lsa, orqamga yana qisib qo'yadi. O'sha hisobiga polnost og'riq juda kuchli bo'ladi, bu yerda operatsiya qilish to'g'ri bo'ladi. Demak, o'zini saqlab qo'zi yotsa, qanaqa qancha vaqtdan keyin o'tib ketishi mumkin? Kamida 1 oy yotish kerak, kerakli dorilarni olish kerak, kalsiy preparatlari bor, xandir protektorlar ichish kerak, i obязательно korset degan narsa bor, taqadigan, o'shani taqib olish kerak. Og'ir narsa yurganda ham xato pazanoshning nimoshka nagruzka tushuna yordam beradi. Kamaydiradi nagruzkani. Qarochi nagruzka umuman kerak emas pazanoshning. Agar nimoshka minimal nagruzka bo'lsa ham pazanosh sinib ketishi mumkin. Yorilgan joyda. Bu prinsip hammasi nima oldida dugonasini, onasi, opasini tushuntirib berdim hammasini. Ehtiyot qilish kerak. Yana kerak bo'lsa kelsin, пожалуйста, yana ko'rsatib hammasini ko'rib o'zlariga aytdim o'zlar. Kelinglar. Birovlardan keyin yana kontrolni ko'ramiz hammasi. Shu kerakli ekan dorilarni yozib bersangiz edi, birdan biz o'g'irib berardik-da. Dorilarni yozib beraman hammasini, keraklilarni hammasini yozib beraman, obязательно. Любое время aloqadaman, aytganim qo'lingizda telefon nomeringiz bor, telefon nomer bor, telefon qilib dorilarni korreksiya aniq turish mumkin. Qachon qancha qo'shish kerakligi, davom etish kerak, davom ettirmaslik kerak, telefon postoyan ishlaydi. Rahmat. Yana shunaqa savolim borki, hozir biz ko'rib turgan yurtdoshlarda ham qanaqangidir og'riq, og'riqlar bo'lsa yo bir shu klinikada nimalar davolaydi? Men bu klinikada o'zim diagnostika bilan shug'ullanaman. O'zim nevrologiya diagnostika. Birinchi o'zim tekshiraman. Mazabizada doktorlarga masalan keladi pasientlar. Ko'p joyda birinchi davolab ko'radi-da, bo'lmasa keyin diagnostika qiladi. Bu noto'g'ri narsa. Birinchi diagnostika. Obязательно salgindan ko'p vaqt ketsa ham, obязательно tekshirib qayerda og'riq borligini, endan tochka shu yerda og'riq bo'lgan bo'lsa, o'sha joyda davolash kerak. Doktorlar pulni hamma og'ir dorilar yozadi-da, bu joyga yordam bersa 50%ga 50%. Mojda yordam berib ketar, mojda yordam bermaydi deb o'ylaydi-da, berib ko'radi o'sha dorini. Lekin bu dorilar davolashdan tashqari jigarni ishdan chiqaradi, buyrakka nagruzka katta bo'ladi. O'shaning uchun Обязательно, мен даже коллегаларымнан спор қыламын, давай сначала диагностика, текшер алдын. Любой нәрсе, мысалы, машинаны текшерсе, алдын көрсетуіңіз керек, қайыр бұзылғанын. Болмаса, любой нәрсесін алып алмастырып жібермейсіз, көзіңіз ішіне, любой нәрсе, мойнын алмастырып жібермейсіз. Адам құдды шындай ұқсайды, яғни почти. Ауырған жойдың себебін тапшы керек. Ауырықты, мысалы, өзіңді дауалаш керек емес, фақат ауырықты қалдырып қойыш керек емес. Осы ауырықты келтіріп шығадыған себебін дауалаш керек. Шунда лечение тоғры болады. Agar o'sha narsani to'g'ri davolamasa, yana 6 oydan keyin asoratli bo'lib, xronik bo'lib, yana qayta o'sha boshlanaveradi. Yoshlar uncha bilmaydi, yosh o'tgandan keyin onasi kuchayaveradi. Xronik protsess. Keyin yoshi ketgandan keyin o'sha og'ir kuchli bo'ladi, butun umr qiynalib o'tadi keyin. Sizdan qanday bo'lmasa bo'ladi? Mening nomerim aytsam yozib qo'ysak bo'ladi. Demak, do'stlar, ekranda ko'rib turibsizlar, telefon raqamlarini bemalol telefon qilishingiz mumkin. Sizga qanday murojaat qilish kerak? Просто доктор ham Ulug'bek telefon qilib. Mana koronavirusga, mana masalan kimdir hozir uyda davolanayotgan, juda ko'p murojaat, og'rib qoldik, kasal bo'ldik, uy sharoitida qanday davolash mumkin? O'zim masalan, o'zimda hozir danli birimi 10 ta odam bor koronavirus podozreniya bilan. Ikkitasi podozreniya уже aniq bo'lgan. Agar yosh katta, xronik kasalliklari bo'lsa, saharni diabet, yurak qon kasalliklari bo'lsa, Тогда ularni лучше больницага yotqizish керек. Chunki bu og'ir o'tadi ularda. Ko'pchilik больницага yotishga qo'rqyapti. Нет, yosh katta xronik kasalliklar bo'lsa qo'rqmaslik kerak, sportchi kerak, borib yotish kerak. Agar yosh 40 yoshgacha bo'lsa, mana bu sog'lom boshqa qo'shimcha kasalliklar bo'lmasa, unda immunitetni ko'taradigan dorilar beraman masalan. Agar ikkilamchi masalan
koronavirüsten keyin pnemoniya kelib chiqadi. O'sha narsadan oldin olish uchun antibiotiklar, o'zi kerakli dorilar bor, protokol bo'yicha davolanyapti. Effekt yaxshi. Uyda ham davolanadi-da? Yaxshi bo'lib ketgan, hammasi yaxshi bo'lib ketganlar, hammasi. Birontasi hali xonaga bo'lgan yo'q, bolnitsaga yotgan yo'q. Hammasi yaxshi. Tushunarli. Koronavirusga ham agar kimdir chalingan bo'lsa, podozriyamiz bor-ku. Da, ishda shunaqa problemalar nida yo'q bo'lsa, пожалуйста, obrashasi qilsa, men qo'ldan kelgancha maslahatlar beraman. Kerak bo'lsa borib qo'ldan kelgancha dorilar maslahatlar berib aytib beraman. Bo'ldi. Tushunarli. Demak, bu og'riqlar masalan, men o'zim Ostonada shug'ullanaman nevrologiya bo'yicha, umurtqadagi grijalar, umurtqadagi bel og'rig'i, oyoq og'rig'i, bo'g'imlarda og'riqlar, hammasini tekshirib, aniqlab, keyin davolashni o'zim aytaman. Davolash qanaqa davolash kerak yo'llarini maslahat bilan aytib beraman. Endi ko'pchilik doktor shu yerda aytadi, qimmat davolash yo'q, bu yer bu yer deyish mumkin-da. Shu primerda qanaqa narxlarga davolansa bo'ladi? Masalan, bel og'rig'i yo'q, boshqasi. Bizani klinika yana preimuchstvosini aytib qo'yay sizga. Men o'zim ishlagan kunlari men 50% skidka beraman. 50%. Masalan, bitta tekshirish zona masalan, bu mana shu zahonda 4000 tursa, boshqa joylarda 3,5 ming, 4000 tursa, menga kelsa 2000 dan qilib beraman shuni. Plus ishga men o'zim maslahatim uchun pul olmayman o'zimiz odamlarga, masalan, maslahatimni ancha beraman. Masalan, sizda shunaqa problema bor, o'sha yerda davolash kerak. Men shunaqa davolash kerak. Avot eshitib davolashga rozi bo'lsa, тогда уже клиниканың өзінің нақасы бар, процедуралар үшін пүлігі бар. Ошан төреді, бұлардың әмсі кетке қылып, қамасын тоғырлап. Үшін әрлі. Олдын обязательный келады, бел ауырығы, бақша ауырығы, текшірілады, құрылады, давасы айтылады. Үшін қарап, әрекат қылады. Инконятыға қарап, давалашы қылады. Әгер инконяты мен доктор дәлші десе, үйге ем дарылы өзі берем, мақтанчалы қолдырып, қолдырып, Patient haqida hozimanga hammasini yozib berasiz. Kerakli dori-darmonlarni. Ertaga borib berishim uchun. Rahmat sizga shuncha vaqt ajratib. Do'stlar, sizlar uchun foydali bo'ldi. Agar kimda qanaqangdir kasalliklar bo'lsa, bemalol murojaat qilasiz Ulug'bekaga. Vatandoshlarga qarashasiz. Ta, xursand bo'laman. Xo'p.